Assalomu alaykum do'stlar. Hozir mana pastga tushdik, nonushta qilgani. Nonushtamiz mana shu tarzda o'tyapti. Mana bu yerda bufe. Yaqin o'tinglar. Mana bu yerda bufe, hamma o'ziga kerakli o'sha yoqdi. O'z istagan narsalarni olib kelib oladi. Hozirdan hozir bilasizlar, o'rtoqlar, korona sababli ko'p joylarda shunaqa nima desam bo'ladi, bufelar ham kam, chunki sababini bilib turasizlar. Bu yerda mana bunday qo'lqoplar bilan hiperchapkalar berdi. Shular bilan qisqichda olib ovqatlanyapmiz. Bu yerdan juda ham bir tabiat chiroyli ko'rinadi. Xohlasanglar bu yerdan ozgina video qilib ko'rsatamiz mana bu yerda. Hatto dengiz ham bugungi sayohatimiz xudo xohlasa mana shu tarzda xudo xohlasa boshlanadi. Davomini ham sizlarga ko'rsataman. O'rtoqlar, hech ananas bog'ini ko'rganmisizlar? Ananas bog'ini. Hozir biz ananas bog'iga keldik, ya'ni pineapple deb turadi. O'rtoqlar, bilasizlar, bu ananas ham banan ham juda issiq joylarda bo'ladi. O'shaning uchun Okinavada qish bo'lmaydi, yuqorida ham aytib o'tib ketdim. Shu tarzdan issiq joylarda bo'ladi. Mana bu 1 kvadrat metr joy egallaydi taxminan. Bittasi ko'ryapsizmi o'rtoqlar? Yeb pishgandan keyin yonmosh bo'lib o'zini tushib qolar ekan mana o'g'ing nima? O'zini tushib qolar ekan, bemalol olib uyiladi. Men chiqaramiz shunga o'xshagan narsalar yeb qo'yib qo'ysak kerak. Bu yerda banan ham bor, mana bunday banan. Banan issiq davlatlarda bo'lgani kabi bu yerda ham banan yetishtiradi. Banan guli qizil bo'lar ekan. Birinchi marta ko'rdim. Lekin 1 kvadrat metr joyni egallaydi. Lekin unchalik qimmat emas Yaponiyada ananas. Nimaga desa, chunki Yaponiyaning o'zini ananas bo'lsa, narxi juda yuqori. Lekin ko'rmaganman. Yuqori bo'ladi, ha. Lekin chet eldan ko'proq keladi bizga bu yerga, ya'niki bu yerga ko'p keladi. O'shaning uchun unchalik qimmat emas, 3-4 dollarlarda atrofida bittasi. O'rtoqlar, mana bu bog'dagi hamma daraxtlar Yaponiyaning bo'lsa ham, har joyida yo'q, faqat mana shu Okinawa orollarida bor, chunki bu yerda ham issiq. Nafaqat issiq, keyin namlik ham yuqori bo'lgani uchun faqat namliklarda ko'p o'sadigan shokubitsa, ya'ni daraxtlar bor, o'simliklar. Agar bu yerda namlik yuqori bo'lmasa, bu daraxtlar davom ettirib o'sib ketish qiyin bo'ladi. Mana o'sha hozir biz kirib chiqqan parkda. L-size'lari 10 dolar ekan. Bunları 3 L-size ekan, yani razmeri. Bunları L razmeri de 8 dolar. 8 dolar degani o 8 yen degani bu 8 dolarlar atrofi. 800 yen. Bu da nimas L-size, bu yana başka türleri ekan, bunda ham shunaqa ekan. Snack pie de. Snack pain degan ekan. Bu sondan ham qimmat, qolmis qimmatroq ekan. Mazali ro. O'rtoqlar, hozir biz turgan joy Okinawa degan oroldan, ya'ni yonidagi orol. Ya'ni bu boshqa orol, bitta orol emas demoqchiman, bir-biri bilan tutashmagan. Faqat ko'prik bilan tutashgan. Demoqchimanki, bu yerga kelmasiz, kelsa bo'ladi, faqat mashinada kelsa bo'ladi. Uzun bir ko'prik bilan tutashgan yonidagi orolcha. Bu ham albatta Okinawa nima desam bo'lar ekan, prefekturasi, ya'ni Okinawa oblastiga kiradi. Hozir o'rtoqlar, o'rtaga keldim, telefonimni olib keldim, diskotekada bu yerda hamma telefonni klinikaga solgan bo'yicha ushlab qo'llashyapti, lekin men mana shu bo'yicha olib keldim, sizlarga ko'rsataman baliqlarni o'rtoqlar. Mana mana shu yerda dengizda, chekada plyajda hamma bitta baliq tomosha qiladi. Bir chuqur joy emas, unaqa cho'miladigan plyajlar emas, ko'proq baliq tomosha qilgani, ya'ni baliqni ko'rib, endi o'zingizlar o'ylanglar,
dengiz tubida yurgan deb odamni o'zini o'zi his qiladi. Undan tashqari juda ham maroqli va juda ham zavqli har xil stresslarni oladi. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Baliqqa marhamat endi men ko'p gapirsizlar zeriktirmay baliq tomosha qilib baliqni ko'rib tomosha qilib
avvalo bu videomiz mana shu yerda to'xtamayman. Ertaga yana boshqa sayohatlarimiz bor. Xudo xolasa hali osmonga uchishni rejalashtirib turibmiz. Bor iloji boricha ana shu narsalarni ham videoga olib, qiziqroq video qo'yishga harakat qilaman. Video yoqqan bo'lsa, albatta o'zingizlar bilasizlar nima qilishni. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, kam-kam dam olib, mehnatni ham qilib, ko'p-ko'p dam olib turinglar. Suvga tushib ketmasam bo'ladi, xudo xolasa. Mana chegara bilan to'sib qo'ygan setkalar bilan polni stayli setkasi ham bor dashta bu aragindaka nima deb qo'yadi meduzalar deb qo'yadi biz o'zbekchasini bilmayman yuz yaqinda sentyabr bo'ladi sentyabr bo'lganda keyin mana qimda yuradigan bor meduzalar shunaqa meduzalar kirib chiqib kiradi kirib odam chaqqandan keyin juda ham odamga ziyon bo'lgani uchun o'shanaqa ograждение qilib to'sib qo'ygan setka bilan tay setka undan tashqari yo'q o'tish ham mumkin emas degan nima ham bor shunaqa odamlar baliq tutyapti o'tgan yil bo'lganda o'tgan yil borganimizda dengizga bolalarga baliq tutib bergandim hozir baliq tutish uchun biror narsa ham yo'q o'shaning uchun faqat video kavsarlar o'zlari bemalol tomosha qilishyapti xo'p o'rtoqlar ko'p gapirsizlar zeriktirmayman yaxshi videolar qilishga harakat qilamiz bundan dalchi bo'lishi o'zbekcha gapirishga harakat qilamiz o'zinglar ehtiyot qilinglar keyingi videolarda yana ko'rishguncha bu meni Okinavaga sayohat ikkinchi videom bo'ldi o'zinglar ehtiyot qilinglar